Hello obunachilar, sizlar bilan biz Rocco. Albatta nomimni o'zgartirdim. Sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta ulov belgisini qilib qo'ying. Mana White Minecraft bilan kuchaymiz. Bu ham nomini o'zgartirdi. Qani tillarim chalkashib ketyapti. Qani bo'lmasam ketdi. Hal qiladi kimdir asboblarni. Sen asboblar. Men asboblarni, sen ovqatlarni. Chunki men asboblardan yaxshi bilaman. Senday itdek Minecraft o'ynashni boshlaganman. Birinchi daraxtni chopib olamiz. Ha, kuchayaverasan. Bu skin menga yoqib qoldi, obunachilar, o'rnatib. Rocco skining yana almashtirding a? E, Men endi almashtirdim. bu ham Aslida skin. shu skin yoqdimi? Menga umuman yo'q, menda Oppo menga o'xshab qoldi. Qara, вообще sekini qara, qo'p qora negrga o'xshab qo'yibdi. Skiningni qara. Вообще. Ha, hozir o'rnatdim, hozir o'rnatdim bu. Hozir Videoni yoqdim. Ye, xo'ram, bilan bo'lgan. Qadisa savosh man uzoqlashib ketyapti lekin. O, тупой, tepan dedim, aloqa qarab qo'yishdi. O'sha qochib ketishim kerak senda. Muqullashmachoq emas. Qo'lashmachoq borarim. Po'xmi muqullashmachoqga. E, qo'lashga tushsangiz kuchayaliki. Rocco menimcha. Boya nima deydi? Rara deb yubordingmi? Yo'q, Roro devordim. Bilmadim. Roro. Tilga kelishmas ekan nomi. Menga lekin yoqdi. Rocco deb qo'yib oldi nomini. Man do'stlar White Minecraft deb qo'ydim do'stlar. Vitti, vitti. Yo'q, lekin nomim Abu Gamer deb turgan bo'lsa ham YouTube kanalimda likiga o'zgartirdim. Hali nima bo'ldi? Chunki Yo'q, qanasan? 6 kundan keyin o'zgartiraman. Ya'ni 6 kundan keyin o'zgartirsa bo'ladi, YouTube ruxsat bermaydi. Garchi menga shuncha daraxtam yetadi. Nechta daraxting bor? Bor, qochib turib, man avval sal ozgina narsalar yasab olay. Va. Ikkita tashladi mana. Do'stlar, mana shu ko'rinishi. Bittasi menga Rikkerga bo'lmasa. o'xshab qoldi ko'rinishi. Qarang. Вообще Rikkerga o'xshab ketdi. Mana sanga. Mana sangimi? Mana shu sanga. Ol. И mana. Ay, sanga bo'pti, короче, sanga yasab berdim, o'zing narsalar yasab olaverasan. Man esa bu yerga qo'yib. Do'stlar, like bosib qo'ying, to'g'rimi? Kunlayamiz. Ketdik, yo'q bunachilar bir O'shada pastda. Like bosib qo'ying. Yo'q. Tez tez. Nima? Bug bo'lyapti menga, jonga tez shu bug bo'ldi. Man videoni boshlashimdan avval ishoning obunachilar. Hamma joy qop-qorong'u bo'lib qoldi. Rosa bug bo'ldi. Bu Minecraft ham eskirdi shekilli. Yo'q, cho'ta bosh. Do'stlar, like bosib qo'yasizlarmi? Like bosib qo'ying, ha, to'g'rimi? Albatta, neger. Yo'q, o'zi qop-qora skin o'rnatib olgan. Sen Manda ancha Opponi. oq. Man Oppo skindaman, chunki senda oqma. Короче, Ding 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 ding. Biz tepaga chiqib olamiz shuncha. E, Vitti. Vitti? White, White Minecraft. Ha, adashtirib yubordim. Ma'nosini bilasanmi? Yo'q, bilmas ekanman. White degani oq degani. Oq Minecraft bo'ladi o'zbekchasiga. Chunki men ingliz emasman sanga o'xshab. Men просто endi oddiy nom oq Minecraft deb qo'ymasam kerak, juda kulgili nom bo'lardi. O'sha kulgili nomi. Bitta sanduq yasab olamiz, keyin eshik yasab olamiz. Yo'q, bunachilar. Do'stlar, bizni imperiya qurgan joyimizni ham ko'rganmisizlar? Qaysi Naqd yarim imperiya? soat qo'yganmiz, a, esingda bormi? Imperiya qaysi islomiy? Haligi imperiya yarim soat olganmiz-u video. I, ha. U videoga obunachilar вообще g'alati bo'lib tushgan. Lekin Ha, boshqa chunki Minecraft montajda degan qilinmaganda. Dahshat aktiv ko'rsatuvdingni obunachilar o'shanda bunday ham aktiv ko'rsatingni. O'shanda layklarni ham oshiraveruvdingni, manga yoquvdi. Yana endi sizlar bilan gameplay olyaptim, chunki video yoqyapti, yana sizlarga gameplay. Ham gameplay yo'q edi ko'proq. O'zim ham kuchayib turaman ba'zida. Cho'chqa go'shtini yema, cho'chqa go'shtini o'ldirmagin. Ovqat to'pladim ozgina. Men qonim ochdi, man ovqat sendan so'rayman. Man asboblarni sen mendan so'rasan. Men o'zimga asbobli qilib bo'lganman. Man ovqat qadam va sovg'a haqida o'ylamaydim, sen berasan deb o'ylabman. Man qaydan topaman o'zimga? O'zi Mana aytding ovqatlar manga deb. Ovqatlar manga desam, sen qilmading ki man aytgan ishlarni. Ke, birga ketaylik, yo'qolib qolamiz. Ke. Hop. Tez tepalikqa chiq, man. Tez ke, yo'qolib qolasan. Hozir shuni bitta narsamni. İyi, ko'mir topdik. Ko'mir, ko'mir, yaxshi ko'mir. Chop olamiz buni. Oy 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 oy. No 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 no. Do'stlar, keyingi video qanaqa chiqishini xohlasizlar bundan keyingi video? Kommentariyaga yozib qoldiringlar, do'stlar, Shu kommentariyaga. yerda rosta kommentariyaga Sizlarning yozib qoldi. fikringiz bizga juda ham qiziq, to'g'rimi? Ha, sekinroq gapir. Bo'lmasa sekinroq qanaqa gapirish kerak? Bu sekin gapiryaptimi? Ovozim past chiqyapti. Bo'g'ilib qolgan ovozim. Assalomu alaykum. Qaching, Rekkojon. Rokko, Rekko emas. Rokkomi, Rekkomi? Nima qilashi? Esimdan chiqib ketyapti, man ko'mirlar qo'yaylik. Bizga daraja kerak. Sekin ham Vitti deb yuboryaptim. Qanaqasiga? Qoch va ko'layaptimi? Hazillashib keluvdim. O'zi nechta ko'mirim bor u meni. Молодец, ko'mir. Ko'mir zo'rga kirib qoluvdim boya. Menda 12 ta ko'mir bor. Ko'pda ko'miri ko'p bo'lsa, факел yasa. Yo'q. Qorong'i tushmasa yotoqni masalasini hal qilish kerak lekin. Menda bitta jung bor. Tushundingmi? Bir donami? Ha, bir dona. Yana yig'ish kerak. Toshda muammo bo'lmasligi uchun ozgina oldim. Yana nimaga kelib? Uy qurishni boshlamizmi degan umidda Uy edim. quramizmi? Ne ha, imperiyalar, Aa, hep imperiya. chiroyli joy tanlab olaylik, a. Belvash ko'r suv yorrog'ida. И Lekin mana tiks ekan, qaragin u. Qay? Tiks. Yo'q, xuddi mashaga uchadi. Ну, beydan Ana uni alida ham suv, anada normal suv bor ekan. Suvga yaqinroq quraylik. Men qo'lim ochganda imoni. Va u qo'ylar manga Hech bittasi. qanaqa man ushlab bo'ldim. Man tushib ketdim. Manga ham jun kerak-ku, bo'ldi. Man tushib ketdim, shuni o'ldirgani ketuvdim. Man yana Kim bir ursa man. Man bir urdim hepki. Senga tegmadim. Yo'q, man yo'q, obunachilar. Qo'lim ichib ketdi, брат. Брат, ovqat chiqmadim. Cho'chqa go'shtini yemayman. Cho'chqalar Bitta ovqatim bor men. Nima? Seni O'lib ham qolaman, sangina. iltimos ber. Tez tez. Berib qo'yib olaylik. Thank you, shunga ham. Ana qurol mana ko'mirlargacha bor ekan, un tekisli joyga. Tekisli joyga. Uni mayli, yuringlar qur. Ey, mana quraylik. Mana alida ko'ngacha bor ekan, asha quramiz bo'lmasa mana shu yerga. Yo'q, yo'q, bu yoqqa. Man taxta ekini qilaman. Bu yoqqa, men bu yoqqa qilamiz. Mana shu yerga man bloklar qo'yaman. Sha qilaman, man taxta chepib turaman. Taxta, qora taxtadan qilamizmi? Yo'q. Qoradan qilamiz, nima? Bu yerda qora daraxtlar ko'p ekan, qora daraxtlar chiroyli chiqadi. Ha, hop, bo'ldi gap. Tagini oddiy nima qilamiz? Oddiy xuddi daraxtda turganda qilamiz. Ustini manaqadan qilamiz, ey. Qara. Qanaqa? Ustini manaqadan qilamiz. Ha, hozir yaningda emasman. Ko'ryapman. Yaningda turibman. Tagini man aytgandaqa qilamiz. Sen ovqat beraver, o'zimni qornim ochdi. Yana qo'lni vash ichib ketdi, yana to'ymaydi qorin. Yo'l olsan, sal yo'l ol. Qorin ochsa man demay. Son dedi. O'zi uraman, rostdan qo'lni ochadi, lekin yana sanda ayb bo'ladi keyin. Mana suv ekan. Bitta kalla tashlab chiqaylik, obunachilar. İyi, mana Yo, uh. Go'sht bor E, ekan. chuqurmi deyapman. E, kelib kelajak. Ha. Bu yerda nima bor ekan? Ko'mirlar bor ekan. Yo'g'i qani? Suv E, tagida. ha, bilmam, urvordim. Och. Qornim och. Men ikki to'q. Endi yotoq masalasini hal qilmasak, pishdik bola. O'shada. Ketdik, iloji boricha qo'yli tepishimiz kerak, uy emas. Qorong'i tushyapti-ku, nima qilamiz? Men tezligim ham pasayapti. Mana yerda moblar paydo bo'lyapti. Yo'q. Uch manda Manda ikkita кирка qolibdi. Yana o'yinni bagimi Ha, bitta yasaganman-ku. Manda ikkita nima berdi? Nima? Jun. Yo'q, yo'q. Sanga ham, manga ham, boshqa qo'shma tilga ham, qo'shnilarga ham yetadi. Yotoq qarang. Yotoq, voy, yotoqqa xettirga ham yetadi. What the hell? Mana songa keraksa qo'shnilaringgacha kerak. Bo'ldingmi? Uy, navval qo'li topib oldim. Hozir u yotoq yasash kerak. Давай, давай, tez tez o'ldirish kerak. Manda hazil bitadi jum. Ha, xo'p. Men uxlab yubordim, to'xta. Seni kutib turaman. Voy, bu bizga vash yetib o'rtadan qoladi-ku bu jumla. She, O'ldirib ola. Unga siz yaqinroq ekan. E, o'lmaydimi? Stop, Orqangdan endi zombi yasab quvlayapti. Men uni o'ldirib turaman. O'ldir, o'ldir. Yotoq yasaymiz. Ay, uryapti meni asab. Hozir, hozir, hozir. Yotdik, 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 yotdik. Uxladim, tez uxla, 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 uxla. Yugurdim, yuguraman. Uxla, uxla, uxla. Turoliga obunachilar o'z olmay manga yugurmay. Qani meni bu. Digish, dak. Bet qo'ldan yuvish kerak. Ertalabdan nima qilyapsan? I, jumlani ovlaveraylik, a, baribir. Kerak bo'ladi. Kerak, kerak qoladi. Balki kerak qolar u yana. Ketdi uyimiz yana gap. Uyimiz yo'q hali. Shu qurganda. Man ko'mirlar to'playaptim. Mana shu oxirgi ko'mir bo'lib bo'ldi, ya ko'mir tushib ketdim. Qayerda edi? Keyin mana quraveramiz. Mana tekis joy bor ekan. Tekis topmagan jo'jani o'ldirib olib, shuni yana. Mana zombi go'shtini ola. Zombi go'shtini yersam, Ha, creeper obunachilar o'ldirish jinim ham zaharlandim o'zi nima yeyaverganimda. Creeper qoch, jinim. O'ldirdim. O'ldirding. Bu yoqqa mana joyimiz, xullas. Qara, qurib ketyaptim man. Mana shunaqa Ya boshlama, boshlama. Mana shunaqa bo'ladi. Qoch, i. Oda qilding-da, ko'rdingmi? Ko'tingni qisib tursam, chiroyli qurardim. Uy qurish mahoratim sanda baland har holda. Ha, hop, yaxshi. O'zingga o'zing qurma, o'zim o'zim quraman. I, o'ziga o'zi bitta uyda yashamaymiz. Yo'q, nima bu? Bitta uyda. Ezilib ketaman san bilan siqilib. Birstagina qolishim kerak tez tez. Mamma mini, Mana mamma. shuncha man kichkina qilib quraman, unaqa katta qilib bir vahimali qilib. Men yer tagiga quraman. Nima tagi mana shunaqa chiqib qo'ydi. Tagi mana bir bo'laydi. Do'stlar, like bosib qo'yinglar, like. To'g'rimi? Yo'q, qo'lini to'g'ri. Ha, to'g'rimi? Ha, like bosish kerak. O'tmaysiz. Qolmadi. Bu bunachalar bu narsani Mana bak qilaman. bu etdimi? Nima bu etdi? Yo'q, Yo'q, bunachalar tushib ketadi deb. What the. Obunachilar, bu yangi мир. U yerda ozgina kuchaydik va narsalar, zombilar nimadir deb chiqdiringlar, keyin Minecraftdan chiqazaverdi va kirsak u мир ni o'chirib yuboring deb chiqdi. O'shanga bo'sh qo'shdik. Qani bo'lmasam boshladik. Yo'q, мир. I. Ha. Da kuchayishi boshladik anaqada. Ha, ketdi. Shuncha kuchayganimiz 5 o'n bo'ldi. Yo'q, mana do'stlar, bu birinchi video o'tdi, do'stlar, nimagadir chuta bug bo'lib Shunda bug bo'ldi rosa. Мир shunda qaytadan video o'tdiga. Qaytadan video o'tdi hozir. Obunachilar, bu skin kimga yoqdi? Reker eslatgan bo'lsa kerak. Obunachilar, chuta. Yo'q, hozir mani qotib qoldi va videoni to'xtatib ham turdim. Bug bo'ldi juda qattiq. Sezgani bo'lsa, do'stlar, bu Minecraft nomi nima deb hamma yozyapti, do'stlar. Men video Bu chiqardim. Minecraftning nomi Craftsman Games Adventure, do'stlar. Craftsman Games Adventure. Zo'r Minecraft. Unga skinlar ham cheviradi, nerga Minecraftda tushirolmaganmiz. Qolgan Minecraftda uncha skin tushmadi. Do'stlar, like bosib qo'yinglar, like bosib qo'yinglar. Like, like, like. Men ko'proq daraxt qilib olaman, kelayro daraxt qidirib yurmayman. Shuncha kuchayganimiz boyga o'tolmasa bu. Mashalaga qurib yuboramiz va shu chetki joy ekan. Unaqda katta suv. Haytirjam nima o'lsak ham mana shu yerda tirilaveramiz. Shu yerda manada ko'ngligacha bor ekan, va shu kun. Ne xvahva. Bilgan bo'lsang, ha? Ha? Bunachilar yugurib anini o'ldiramiz. Tovuq. Tovuqmi, jo'jami? Iloji boricha ovqat to'plasan. San ovqat to'pla. Mana nima ovqat to'plaman. Man narsalar qilaman. Uy qurasanmi sen? Voy, mana ko'mir kerak edi, naqd как раз. Kerak как раз. Uka Minecraft Ha, qayerdasan sen? Ha, konga tushdim. Bungacha o'zi сразу kuchayishni boshlading. Ha. Obunachilar, videomiz shu joyda tugadi. Hammaga Hammaga xayr.